Barakatli İbn Sina klinikasından bugün 29 sentyabr Moskvada 20:09 o'tmoqda va ekranlaringiz qarshisida diplomirovni vrach-urolog androlog Erkinjon Yuldashev vrach ultrazvuковой diagnostiki va bugungi bizni video lavhamiz bu eng qiziq mavzu, bu haqda juda ko'p video lavhalar bor. Jinsiy holatni ereksiyasini qanday ko'tarish, katta qilish haqida bo'ladi. Va mana odamlar hozir bizni obunachilarimiz to'plab olingungacha biz hozir bir zvukni tekshiramiz. Jonli efirda bugun sizlarga jinsiy holatni qanday katta qilishli haqida va jinsiy holatni nafaqat katta qilish, balki ishirishli ereksiyani hosil qilishli haqida so'zlashamiz. Va сразу nimadan o'tish asosiy mavzuga o'tishdan oldin aytishim kerakki, shu bu yerda bir nechta preparatlar bor. Bu preparatlarni hammasini keyin sizlarga biz konkursga qo'yamiz va shuni o'zingiz tajribangizda tekshirib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu sizga qanday yordam berishligi haqida tajribada bu narsani bilib ko'rishingiz mumkin. Agar eshitmay qolsalaring aytinglar, men zugda o'chirib qo'yaman. Menimcha eshityapsizlar, qani ketdik sizlar bilan mutaxassis bo'lgan doktor androlog, urolog va ultrazvukovoy diagnostika ko'p qaytarib oldim. Uzr, Erkinjon Yuldashev va mana shu internet tarmog'ida juda ko'p mana shu jinsiy holatni mega gel quvvati yoki bo'lmasam xalqli o'sha safsata bir bumagur gellar bilan tayyorlab katta qilish yoki bo'lmasam o'sha ishirish haqida gapirgan yoki bo'lmasam soda bilan buni qilish katta qilishlik ko'p video lavhalar bor va buni men kak mutaxassis sifatida meni yomon portlatadi, bombit qiladi, rusga aytganda menga bombit. Ha, uzr o'chib qoldi. Biz yana efirdamiz, hurmatli obunachilar. Ya'ni bu meni kak mutaxassis sifatida mana shu holat yomon bombit qiladi, menga bombit, chunki internetda juda ko'p mana shu haqida video lavhalar bor. Har xil o'sha sodalar, go'rdi balo, boshqa narsalar, impotensiyangizni, jinsiy zaiflikni 5 daqiqada davolaymiz, 5 daqiqada jinsiy holatingizni ko'tarib beramiz. Geldi qilsangiz ertadan kechgacha mana shu gel bilan, sizni mega gel bilan haligi aytgan gelni olasiz, surtasiz, katta bo'ladi, ishirasiz degan bir narsalarda o'sha har xil atalalarni jinsiy holatga siz surtmasligingiz uchun biz albatta sizdagi bo'lgan mana shunday holatni to'g'ri yo'lini ko'rsatamiz va tibbiyotda isbotdan o'tgan mana shu metodikalarni turlarini aytib o'taman va tibbiyotda bu isbotdan o'tgan o'sha jinsiy holatni ko'taradigan metodlar bular juda ko'p va bularni atiga yana 5tasi asosiy shu narsalarni o'zingiz tajribangizda mendan keyin qilib ko'ring va kommentariyada yozing, qanday sizda o'zgarish bo'ldi, mana shu o'zingiz bilishingiz mumkin. Birinchisi esa uzoqqa bormaylik, bu o'sha 5 daqiqada yordam beradigan dorilar, ximiya dorilari. Siz noto'g'ri eshitmadingiz, haqiqatdan ham ximik dorilar, ximiya, farmakologiya. Bilsin, bu farmakologiya deydi hamma, ximiya u bu narsa, lekin ximiya hozir butun sizda atrofingiz to'la ximiya hammaga yordam beryapti va meditsinada ham mana shu farmakologiyadagi bo'lgan ximiyadan kelib chiqqan farmakologiya yordam beradi. Albatta bu sildenafil preparati 50 mg. Ko'rsalaring buni misol jinsiy aloqadan 1 soat oldin ichasiz yoki bo'lmasam tadalafil, bu eng xavfsiz hisoblanadi, 20 mg jinsiy aloqadan 1 soat oldin 40 minut oldin ichasiz, ta'sir qiladi, jinsiy holatingizni raketa qiladi. Yoki bo'lmasam tadalafilni 5 mg bir kurs ichasiz yoki sildenafilni o'sha tezroq yetadigan 100 mg degan vobshe turmaydigan bo'lsa. Va sildenafilni hozir yana yangi turlari chiqqan, parashoklari. Parashoklar ko'rib turganlaringdek. Mana shular hammasi bular sizga men beraman. Bu birinchi, ikkinchi o'ringa agar bizning mana shu YouTube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz va Instagram kanalimizga obuna bo'lsangiz, Instagramga o'tsangiz, Instagramda men mana bu yerda yozib qo'yaman. Instagram kanalimizda bu hamma dorilar, mana shu dorilar o'ynaladi konkursda va birinchi, ikkinchi o'ringa beriladi, shu ikkiga bo'linib. Va o'sha ikkinchi, birinchi o'ringa yana bitta nima beramiz, metrika jinsiy holatni o'lchash uchun sildenafildan. Ya'ni hurmatli odamlar, uzoqqa ketmaylik, men hozir mana bu yerda urolog uzmsk kommentariyada yozib qo'yaman, urolog uzmsk meni Instagram sahifam, Instagramga obuna bo'ling, bizni nimamizga nima qilgan bo'lishingiz kerak, uzmsk urolog uzmsk tayda bitta nuqtacha, shunga obuna bo'ling, albatta bu yerda biz o'ynaymiz va bu yerda aytib o'tgandek o'sha ximiya
farmakologiya yordam beradi va bu aptekada haqiqatan ham sotiladigan dori. Любой аптекага kirsangiz, buni sizga любой o'sha provizor deydi yoki farmatsiya beradi. Buni haqiqatan o'zi instruksiyasida yozilganki, отпускать по рецепту врача, рецепт врача, врач рецептнам bu o'sha tarqalish kerak, sotilish kerak, lekin bu narsa beritsetam hozir shunday sotilib yotibdi. Ingibitor fosfodiesterazi 5 tipi deymiz, ya'ni buni beritsetam beradi. Va mana shu beritsepturni preparat aptekadan olib, agar jinsiy aloqa sizda nima bo'lgan bo'lsa, ya'ni bu yerda hammasi aytadiki, bir xillar voy tipa drakonda tuxumdan qilingan yoki tabiiy bir noyob dorilar epimediumni pasta samyun van bir narsa bo'ladi, hammasini ichiga bir 100 mg emas, mana bu sildenafildan 4 ta 5 ta parashyutdan solingan uni ichida Viagra bor va bu albatta buni o'ziga yarasha taqiqlangan joylari bor. Buni hammaga ham mumkin emas, bu haqda aytib o'taman. O'shaning uchun biz nimani bilishimiz kerak? Hurmatli obunachilar, bu yerda bizga hozirgi vaqtda nima yordam beradi? Ya'ni biz konkretni problema bor, ya'ni konkretna problema jinsolat turmaydi. Nima uchun jinsolat turmaydi? Значит, siz o'sha problemani hozirda mana shu yerda hal qilish kerak. Chunki qo'shni xonada sizda ayolingiz kutib turibdi. Meni erim keladi, biz bilan jins aloqa qiladi deydi. Ya'ni o'sha halol bo'lgan holatda bo'lish kerak albatta bu narsani va bu o'sha qo'shni xonadagi borgungacha siz bu jins aloqa ko'tarish kerak. Olib ko'taradigan narsalar faqat shular. Sildenafil, ximiya, farmakoterapiya yoki tadalafil. Sildenafil bo'lsa 50 ml, 100 mg bitta tabletka ichishingiz mumkin. Xolos 50 ml bu payni tazirovka bo'ladi yoki tadalafilni 20 mg agar kuchlilik bo'ladigan bo'ladingiz, uzoqqa yetadigan bo'ladigan bo'lsangiz, yoki bo'lmasa 5 mg bir kostdan bitta tabletkadan 30 kun ichasiz, jins aloqasi bir zavodit qilasiz. Shuning uchun ham bu yerda unaqa mega geldi hozir qo'shni xonada ayol kutib bo'lsa, mega geldi ham qilsangiz, sodani ham 10 tadan ichib olsangiz, keyin jo'tkani yeb qo'ysangizda oshqozonda u sizga albatta yordam bermaydi. Shuning uchun ham birinchi metodikasi jinsi olatni raketa qilishlik uchun, jinsi olatni albatta ko'tarishlik uchun ximiya, bu farmakologiya. Bu isbotdan topgan, o'zingiz tekshirib ko'ring, mana agar konkursda qatnashing, bizni Instagram kanalimizga bo'lsa bo'ling, shuni bizga tarqatamiz, aytamiz. Va bu narsani birorta gelda ham unaqa qilib bo'lmaydi. Epimediumni pastalar bular hammasi ichida tarkibida juda ko'p narsalar, har xil mana shu viagralar bor, bu azon viagralar va uni dozirovkalari juda katta, 200-300 mg dozirovka. Kimga bu taqiqlangan? Bu albatta ko'p kishiga mumkin emas. Mana bu viagralar kimga mumkin emas? Birinchi navbatda vich spid kasalligi bor. Menda shunaqa kasallar bor, kelishadi, telefon qilishadi, menda vich bor. Agar siz o'sha immunitet tanqisligiga qarshi dori ichayotgan bo'lsangiz, u dorilarni ichayotgan vaqtingizda bu narsa mumkin emas. Qon bosimi, davleniyasi past odamlar, ya'ni o'sha tijolli forma gipotoniya deydi, buni kardiologlar biladi va bularga ham mumkin emas. Ya'ni davleniyasi постоянно past bo'lsa, ichganingizdan keyin bu davleniyani tushirib olib taqib yiqitib qo'yadi. Nechtasi o'lganlar bu natijasi, o'shaning uchun buni bir kontrol ichmaslik kerak. Va ko'p periferический vazodilatator o'sha kardiologlar biladi, o'sha nitrat degan dorilar nitroglitserin yoki bo'lmasa o'sha stenokardiya degan kasallikda ishlatiladigan nitroglitserin dorilarni ham albatta mumkin emas. Bu kasallikda ham bu narsa o'sha qo'llanilmaydi. Va eng tijolli forma o'sha gipotoniya deb aytdik, har xil sirroz pechini kasalligida va o'sha priapizmga, ya'ni jinsolatni ishib ketishlik priapizm bo'lgan bo'lsa, o'sha patologik ereksiya bo'lgan odamda ham bu narsa mumkin emas. Ya'ni mana shuni o'ziga yarasha bunga ya'ni nimalari bor, protivopokazaniyalari bor va mana shu dorilarni shu vaqtda ichish mumkin emas. Va bundan tashqari sastorojnost deydi, ya'ni ogoh bo'lib ichishlik, bu narsani ehtiyotkorona ichishlik, bu birinchi navbatda o'sha har xil kasalliklar bor, bu kasalliklarni nomini misol несовместимый с жизнью deydi, ya'ni o'sha odamlarda og'ir kasalliklar bo'lsa, albatta bu ham misol infarkt kasalligidan keyin 3 oyda ichida ichish mumkin emas, insultdan keyin ham 3 oydan keyin ichish mumkin emas bu katta odamlarga. Va ikkinchi metodikasi, birinchi metodikasi bu farmakologiya, bu ximiya, mana bu dorilar jinsolatni raketa qiladi. Ikkinchisi внутриуретральная капсула дейді, бұл жер капсуланы уретран, яғни сиди гөліге, джинсолат сиди гөліге тықылады да, осы ішіде еріп, худы свечаге оқшап, джинсолатты көтерады. Бұл бізді Россияда жоқ, бұл балқым Америка, Европа давлатларда бар, бұл албатты нама қылады. Ва ең үшіншісі, бұл есі помпа. Помпаны хамаларынан бұл садарын керек.
pumpanı olasız da 10 sekundda bana pumpanı cinsi olatı tıkasız da bana bunu bulan yapıştırasız cinsi atritsatlin davleniye bitti hosul buladı. Atritsatlin davleniye hosul bugandan kin cinsi olatı tıkanızdan kin cinsi olatı turadı. Bu bizde bor hosul bizden oluşuz mümkün. Bitti bugün bir morum geldi şu pumpa olgan eken 3 ay oldu. Lekin bro işlattı 1,5 santimetre kattaktı. Yani pumpa ablan nafaka cinsi olatı ki işiriş. Belki bunu kattaklaşan mümkün. Şu pumpa ablan ekstendir işletkenlik için bir oyda qilgan ekan, bir oydan keyin qilmay qo'yib, lekin 1,5 santimetrga katta bo'libdi. Ya'ni unda 9 yildan keyin 11,5 bo'libdi. Ya'ni 1,5 santimetrga katta qilibdi. Ya'ni siz ham mana shu pompani bu 3-chi metodikasi, ya'ni buni olsangiz, ishi jinsi holatda ishlasangiz bo'ladi. Mana shu pompa bilan. Mana pompa bizda bor, xohlasangiz telefon qilib qabul bizdan so'rab olishingiz mumkin. Va уже 4-chi metodikasi bu metodika professionallar uchun kavirjik degan dori bor. Umuman sizga mana bu dorilarga turmadi jinsi holat. Dorilarga вообще turmayapti. Mana bu dorilarga turmayapti. Pompaga turmayapti. Endi kapsulani topa olmaysiz, kapsulaga ham turmayaptimi? Lekin uchinchisi bu Kavirjek degan dori. Spetsialni Kavirjek degan preparat bor. Jinsi holatga ukol qilinadi, buni faqat urolog qiladi. Bir xillar o'zlariga qiladi, o'rganganlar masalan saxinda diabet o'sha og'ir formasi bo'lgan saxinda diabet kasalliklarida har xil erektil disfunksiya, jinsiy zaiflik, impotensiyaning eng og'ir formalarida bular agar yordam bermasa, pompa yordam bermasa, kavirjekni nima qiladi? O'sha joyga ukol qilinadi va jinsiy aloqa turadi, 5 minutdan keyin turadi-da i jinsiy aloqa qilsa bo'ladi. Buni biz urologiyadan ko'p ishlatamiz, farmakodoplerografiya polovog члена qilganmiz, ya'ni jinsiy aloqani uzoq qilganmiz, uni tikka turgizib, yoki peroni kasalligida biz aniqlayman, o'shani qilganimda 5 minutda turadi va bunda aniqlasa bo'ladi. Va bu narsaga agar o'tishlik, значит, kelajakda sizda yaqin kelajakda sizda значит impotensiya вообще hosil bo'ladi, даже bu kavirjekni qo'lishdan o'shanga agar siz bordingizmi shuni qo'llanishlikka, shu ukolda jinsi aloqa qilishlikka, значит, всё, sizda значит protez qo'yishga keyinchalik to'g'ri keladi. Protez degani nima degani? Jinsi aloqani ichiga o'sha kavernos tokchalarini ochib o'sha joyga spetsialni o'sha biz aytamiz fallaprotezirование deymiz. Jinsi aloqaga protez qo'yiladi. U tagida nimasi bo'ladi? Jinsi aloqa tuxumda, ya'ni hozir men sizlarga ko'rsataman, meni mana Lenin nimam, mulyajim. Ya'ni mana bu yerlarga, mana shu yerlarga qo'yiladi, o'sha bir spetsialni protez qo'yiladi va tagida bunday knopka bo'ladi. Knopka mana tuxumda bo'ladi. Kim bilsa, bu tuxum bu jinsi aloqa bu sidik pufabiga, bu prostata bez borqa to'richi. Ya'ni mana shu yerga qo'yiladi protez, ich ochib buni operatsiya qilib, buni vrach urolog qiladi. I mana bu yerda knopkasi bo'ladi. Knopkani bossasiz, jinsi aloqa turadi. Mana shu bu oxirgi stadiyalarda ishlatiladi, qachonki вообще turmasa, jinsi aloqa turmasa. O'shaning uchun ham xulosa shundayki, hurmatli obunachilar, agar sizda shunaqa muammo bo'lsa, jinsi aloqa turmasligi, jinsi aloqada muammo bo'lsa, da siz uylanishingizdan oldin turmasdan mana buni tekshirishingiz mumkin oila halol bo'lgan oilangiz bilan. Lekin buni fohishaga borib qilaman desangiz, yordam bermasligi ham mumkin. Bitta muhit boshqa va men bunga sizga savet ham bermayman. Zino bilan qiladigan bo'lsangiz, battar bo'lasiz, chunki u yerda yana boshqa psixoz paydo bo'ladi, turmadi deysiz, chunki ayollar sizdan pulni xohlaydi, a siz esa undan kayf olasiz, kayf ham bo'lmaydi. O'shaning uchun zinodan men bu narsaga qaytaraman bularni, chunki men sizlarga qo'shilib qolmayman zinolaringga. O'shaning uchun halol bo'lganda holatda mana shunaqa narsa muammo bormi? Impotensiya mana bunday kavernoz protezga bormasligi uchun, jinsi aloqada chekin oxiri protez qo'ymaslik uchun mega gelu u aytgan soda podalariga qarab turmanglar, ular sizlarga yordam bermaydi. Yordam bersa vaqtinchalik mana shu yordam beradi, lekin keyinchalikda buni aniqlash kerak, muammo bormi, uni aniqlab davolanish kerak. Ya'ni значит lipidli profil, gormonalni profil, o'sha erektilni disfunksiyani sosudistiy va geneza degan bor, ya'ni o'sha qon tomirlar sigaret chekadigan bo'lsa ularni tashlashlik, semiz bo'lsa uni arg'ilashlik, o'sha sog'lom hayot tarzini tutishlik, bular hammasi albatta bu narsalarga sizga yordam beradi va o'ylaymanki mana shunday holatda siz jinsi aloqani raketa qilishingiz mumkin. Raketa qilishni xulosa qilib aytamiz, 5 ta turi bor. Birinchisi farmakologiya dorilar, ikkinchisi kapsula, uni bizda yo'q. Uni endi просто aytdim bir metodikasi, ya'ni jinsi aloqani o'sha CD yo'lga tiqiladi. Uchinchisi bu pompa. Mana sizlarga ko'rsatdim, kerak bo'lsa olasizlar, bundan jinsi aloqani ham katta qilsa bo'ladi. To'rtinchisi esa bu Kavirjek preparat, spetsialni ukol qilinadigan. Men uni bu yerda ham qilaman, agar kerak bo'lsa, turmaydiganlarga. Yoki bo'lmasam, oxirgisi protez, agar bo'lmasa, uni protez qilinadi va jinsi aloqani o'sha knopka bosib turgizadi. Boshqa iloji yo'q. Lekin shu protezga, protez holatiga kelmasligi uchun albatta shunaqa muammo bormi? Jinsi aloqada turishligi, sizda slabis, erektil disfunksiya, jinsiy zaiflik bormi?
shifokor urolog andrologga murojaat qiling, aniqling, sababini toping. Sababini topish esa bu yerda bir nechta nimalari bor, sabablari bor, bu haqda aytib o'tdim va o'tgan safargi videolar hamda ko'rmagan biz hali keyinroq qo'yaman. Jinsiy holatni u turgizishda 10 ta sirlari haqidagi videolar haqida qaldim. Ko'rishingiz mumkin o'shanda albatta. Agar unda ham bo'lmasa, mana kelajakda yana bir xudo xolasa yaqinda kurs o'tkazamiz, bepul, prime efirda xudo xolasa jinsiy holatni qanday qilib ko'tarishlik, ya'ni jinsiy holatni ko'tarishlik, ereksiyani baland qilishlik kurslari albatta qatnashing va bizni video lavhalarimizni qolganlari bilan do'stlashing, bizni kanalimizni qolganlari bilan do'stlashing. Qachonki sizlardan poddeshka bo'ladi, bizda ilhom paydo bo'ladi. Biz sizlarga chiroyli, qiziqarli va foydali bo'lgan tibbiyotda isbotdan o'tgan va urolog, androlog sifatida, ya'ni urolog shifokor sifatida bo'lgan tavsiyalarimni aytaman. Nafaqat prosta bu chiqib internetda bal-bal emas. O'zimni tajribamda ko'rayotgan klinik holatlar, ya'ni kelinadi bemorlardagi bo'lgan holatlar bilan do'stlashib, o'shalar bilan sizlarni do'stlashib, даже bu yerda bo'lmasam, jinsiy holatni uzoqdan turib ham ko'tarsa bo'ladi. Endi hurmatli obunachilar, bu yerda savollar juda ko'p ekan. O'ylaymanki, hammasiga javob bera olmayman. Harakat qilaman, hozir birikda qiziq savollarga javob berishlikka. Kimdir mana krupti raketa deb, bu hamma raketa raketa deydi. Jinsiy holatda raketa shunday qilamiz, boshqa iloji yo'q. Ya'ni bu eng to'g'ri 5 ta yo'li mana shunday raketa qilinadi. Doktor dostavka bormi Qirg'izistonga-da? Qirg'izistonga dostavka bor. Nima bilan? Dostavka hozir boryapti. Dostavka qilamiz, xohlasangiz 8963 613 65 65 meni nimamga administratorimga yozing. 8963 613 65 65 bu meni administratorim, yo Telegram yoki nimaga yozsangiz albatta dostavkadan so'rasangiz qilib ko'rishimiz mumkin. Doktor, yangi ayol qanchada orgazmga kiradi va orgazm degan ayol boshlaganimi debdi. Nega 5-ga 1-da avlod qattiq turmaydi? 5-ga 1-da avlod qattiq turmasligi bu jinsiy zaiflikka kirmaydi. Значит, вообще 5-ga 1 o'zi qilmang. Siz конечно shunaqa holatlar bo'lishi mumkin. Bu вообще oldindan ko'p qilgan bo'lsangiz, hozir yangi turi bor erektil disfunksiyaning, impotensiyaning, ya'ni porno zavisimizga, ya'ni o'sha porno ko'rib qiladi ko'plar. Nima uchun 5-ga 1-ga qarshiman? Chunki hamma bu ishni buzuqlik bilan qiladi. 99% odam buni birinchi o'zi qo'l bilan qiladi, fantaziyasi tugagandan keyin nima porno filmlarga o'tadi, porno filmdan keyin u klassik porno filmga yoqmaydi, har xil jistokilarni ko'rgisi keladi, har xil yomonlarni ko'radi, qizi bilan onasi astag'firulloh har xil o'shinaqlar qilib buzuqlikka kirib ketadi. O'shaning uchun bu narsa 5-ga 1-da porno bilan ko'rishdik, erektil disfunksiya olib keladi. Undan kelgan bir bugun bemor, oxirgi bemor. Menda deydi, вообще turmayapti, chunki men yoshimda ko'p qilgandim, men shunday deb o'ylayman. Uje psixogenni nevroz bunda paydo bo'lgan birinchidan, ikkinchi haqiqatdan ham oxirgi mana Yevropa androloglarida chiqargan klassifikatsiyasida erektil disfunksiyani porno zavisimiz, ya'ni porno o'sha porno filmga qarama-qarshilik borligi haqida ilmiy tadqiqotlar bor. Albatta bu to'g'ri va biz tajribamizda ham bu narsani uchratyapmiz. Va yana eslatib o'taman, mana bu dorilarni agar yutib olmoqchi bo'lsangiz, bu dorilarni siz o'zingizga xohlasangiz, mana o'tgan safar konkursimizda kimdir Podmoskvadan, kimdir boshqa joydan uylarigacha pochta bilan bepul jo'natdik. Uyingizgacha agar jo'natamiz, Rossiya hududida bo'lsangiz, mana shu dorilarni bepul agar yutib olmoqchi bo'lsangiz, mana sildenafilni ham sildenafilni ko'rdik. Ya'ni biz bularni hammasini sizga bepul tarzda yetkazib berishimizga agar bizni konkursda qatnashsangiz. Bizni konkursda qatnashishlik uchun birinchi navbatda nima qilish kerak? Ya'ni bizni YouTube kanalimizga obuna bo'lishingiz kerak va Instagram kanalimizga obuna bo'lish kerak. Instagram kanalimni eslatib o'taman. Bu urolog uz MSK, urologdan tagidan keyin bitta chiziqcha tagi i uz MSK. Mana shu Instagram kanalim, albatta obuna bo'ling va o'ylaymanki, bu nimani yutib olasiz, o'zingiz tekshirib turasiz va undan oldin men konsultatsiya o'tkazaman. Aytaman sizga, mumkin, mumkin emasmi, qanaqa kasalliklar bor. Endi bu yerda savollar ko'p ekan. O'zi meni bugungi videolarga qilishimdan maqsad bu yerda savollarga javob berish emas, mana shu muammo bo'yicha sizlarga jinsiy holatni raketa qilish bo'yicha videolavha qilish niyatim edi va qildik ham.
va o'ylaymanki bu ko'plarga yoqdi va kelasi bizda o'ylaymanki kelasi kelajakda biz mana shu yaqin kunlarda besplatni kurs po erektilni disfunksiya ya'ni jinsiy zaiflik bo'yicha kurs ochamiz. Bu kursda jonli efirda savollaringizni biz shunda tayyorlab turinglar va men o'ylaymanki o'sha yerda sizlarni savollaringizga biz javob berib hamma muammolaring bo'lsa muammolaringni birin ketin 7 ta 8 ta dars bo'ladi. Ereksiyani qanday ko'tarishlik, jinsiy zaiflikni qanday davolashlik haqida o'sha kursda albatta bepul kursda aytamiz. Va unga qarab keyin aytamiz. Klinikaga borsam hamma tekshiruv bir kunga tekshirib tashxis qo'yib berasizmi? O'zi qilib olat yaxshi turmaydi. Ehtiros ham past. Yakshanba kuni ham ishlaysizmi? Ha, yakshanba kuni ham ishlaymiz. Kelsangiz bir kunda даже bizda mana keladi boshqa Rossiyani boshqa regionlardan to Kamchatkadan tortib to Krasnodargacha kelishadi. Yaqinda bittasi Anapadan keldi kecha noldan kuni. Har kuni bir qaysi regiondan kelishadi. Ya'ni biz kelsangiz albatta bir kunda sizni polni abslerit qilamiz. Abslerit qilganimizdan keyin o'sha uzi qilamiz, analizlar olamiz, siyrik kerakli bo'lgan. Nima uchun analizlar olayotganimizni ham tushuntiraman. Chunki men abaslamat qilishim kerak. Asoslantirib, aldamasdan unaqa bo'lsangiz hamma analizlarni topshirib olib bir xil klinikalarda koagulogrammagacha topshiradi. Kerak emas analizlar, короче. В общем, topshirib, keyin hamma analizlaringiz tayyor bo'lganda siz ketaverasiz o'sha kuniyoq. Keyin tayyor bo'lgandan keyin vaqt topib, albatta meni vaqtim kam, ko'p kelganlar даже onlinega vaqtim bo'lmayapti. Vaqt topib, keyinchalik sizga o'sha analizaga qarab lechenie onlayn konsultatsiya o'tkazishimiz mumkin. Bu to'g'ri bo'ladi. Agar kelmoqchi bo'lsangiz, albatta administratorimga yozing va administrator sizga javob beradi. Sizlar bilan diplomini vrach rol Erkinjon Yildashev edi. Albatta bizning video lavhamizdan qolganlar bilan do'stlashing. 12 soat ichida mana shu video lavhani tagida kommentariya savollaringiz qolsa, 12 soat ichida albatta men sizlarga javob beraman. Hamma savollaringizni shu video lavhaning tagida qoldiringlar va sizlar bilan ko'p tarmoqli Ibn Sino klinikasidan doktor androlog urolog Erkinjon Yildashev edi. Barakotli Ibn Sino klinikasi. Chunki bizning klinikada namozxonlar uchun joy bor, tahorat joy bor, Allohda nur berga yog'iladi. Salomon bo'linglar, sizlardan diplomli vrachrolog Erkinjon Yuldashev edi. Xayr.